orqasi qichiydiganlar bu videoni o'tkazib yubormanglar. To'g'ri eshitdinglar qizlar. Orqa nimaga qichiydi? Nimaga? Albatta qurt borligidan qichiydi. Hamma bilaman ekranda o'tirib oladi, men derkin deb. Qizlar jonlar hozir men bolalarimni qurti bor, to'g'risini aytaman. Men bu qizil kapsula 2 yoshdan 7 yoshgacha bo'lgan. Men bunisi 7 yoshdan 14 yoshgacha bo'lgan. Men bunisi 8 yoshdan 15 yoshgacha bo'lgan variant ekan. Qizlar jonlar hammani bolasini qurti bor. Oshqozonni polni shlaglardan tozalaydigan, har qanaqa qurtlarni oshqozondan, ichaklardan tozalab tushiradigan super mahsulot ekan. Buni o'zimiz ichib iste'mol qilib sizlarga tavsiya qilyapman. Endi jenskiy kasalliklarga, nafas olish, polni, timiretka, teri kasalliklariga yordam beradigan super mahsulot qo'ydim. Hozir bu juda ham katta chegirmada ekan. Profil atmetka qilaman qizlar jonlar. Atmetitlijoyda tez o'tib olinglar, ma'lumotlarni olasizlar. Xalq tabobati naturalniy mahsulot qizlar jonlar. Buni sertifikati ham bor. Jonlar bu dorini sertifikati ham bor.